Xitoyda ziyoratda bo'lgan Germaniya tashqi ishlar ministri Alena Baerbock 14 aprel juma kuni Xitoy tashqi ishlar ministri Chin Gang bilan o'tkazgan axborot yig'inida Uyg'urlar masalasidagi andishlarini o'tirg'o qo'ygan. Germaniya taratqularining xabar qilishicha, Baerbock xonim axborot yig'inida Germaniya Xitoyning Xinjiangdagi kishilik huquq andishlari bilan yuzlanishni umid qiladiganligini aytgan. Yig'inda Alena Baerbock xonim Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquqi oliy komissarining o'tgan yili e'lon qilgan Xinjiang dokladini tilga olib, Xitoydan dokladdagi tavsiyalarni ijro qilishni talab qilgan. Sharq Turkiston ulamolar birligining muavin raisi Mahmudjon Damullam va bosh katibi ustoz Abdurazzoq Qo'chatdan tashkillangan bir hay'at Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini islom dunyosida kun tartibga keltirish plani doirasida Malayziya va Indoneziyaga qilingan 15 kunlik ziyoratini oxirlashtirdi. Hay'at ziyoratining ikkinchi bekiti bo'lgan Qatar poytaxti Dohada Dunyo musulmon ulamolar birligi bosh katibi doktor Ali Qardag'i payg'ambar alayhissalomga yordam berish jamiyatining bosh katibi Muhammad As-Sag'ir Qatardagi nopozlik gazetalaridan Ash-Shuruq gazetining bosh muharriri ustoz Jabril Maharil Harami qatorliq kishilar bilan ko'rishdi. Xitoy hukumati Uyg'urlarga oid uchurlarni chet eldagi tashkilotlar bilan o'rtoqlashgan fuqarolarni qattiq jazolaganligi, bu kishilarning jasuslik qarishtirish qonuni bo'yicha javobgarlikka tortildiganligi oshkorlandi. Janubiy Xitoy atigarlik pochta gazetasining xabar qilishicha, Xitoy Markaziy siyosiy qonun komiteti 14 aprel o'zining to'g'rida chet el ommaviy tashkilotlar bilan Uyg'urlarga doir uchurlarni o'rtoqlashib qo'lga olingan va jasuslik bilan ayblanib jazolangan 6 deloni e'lon qilgan. Xitoy Markaziy siyosiy qonun komitetining uqtirishi Xitoyning 15 aprel davlat bexatarlik ta'lim tarbiya kuni munosabati bilan e'lon qilingan. Xitoy Saudiya ministerligining bir bayonotchisi Xitoy tarafining Amerikaning Rossiya bilan bo'lgan munosabatini bahona qilib, Xitoy shirkatlarini jazo tizimligi va alohida tashkillangan fuqarolar tizimligiga kirgizish harakatiga qattiq qarshi turdi dedi va buning chegara hal qilgan adliya masalasiga kirdiganligini ta'kidladi. Xitoy prezidenti Xi Jinping juma kuni Beijing braziliyalik mansabdishi Lula da Silva bilan ko'rishgan. Xitoy Amerika va dollarning ta'sirini ozaytish uchun xalq puli diplomatiyasi orqali davlatlarni majburlamoqda. Bu doiralarda radikal solchi Lula Silva boshchiligidagi Braziliyani Amerika dollaridan voz kechib, Xitoy puli qo'llanish kelishim imzolashga qoyil qildi. Amerika Oliy palatasi Xitoy ishlari komitetining raisi Mike Gallagher Joe Biden hukumatini 3-chi dunyo urushining oldini olish haqida ogohlantirdi. Mike Gallagher mundaq dedi. Amerika 2024 yili 1 ayda Tayvanda o'tkaziladigan prezident saylovidan ilgari Beijing bilan yuz berish ehtimoli bo'lgan qizziq to'qnashuvning eng chuqur xatar ko'zligiga duch keladi. Pakistan soti Xitoy davlat nefit va tabiiy gaz shirkatiga yerlik shirkat bilan imzolangan to'xtamga xilofliq qilganligi uchun 2 million 480 ming dollar jarimani qo'ydi. Pakistan axborot agentligining xabariga qaraganda, Xitoy davlatlik neft shirkati Sinopec shu yerdagi xususiy neft chorlash cheklash shirkati bilan imzolangan to'xtamga xilofliq qilgan deb ayblangan. Xalq sochisi Said Muhammad Zayed Tirmizi Xitoyga 2 million 480 ming dollar jarimani qo'ygan.